Qarang, dunyo bir kam dunyo. Qarang, bir odamda puli ko'p bo'lsa bolasi yo'q. Bolasi bo'lsa, unga sarflaydigan puli yo'q. Bir odamning ayoli soliha, lekin farzandi yo'q. Ya'ni bir odamda qarasangiz, farzandlari serob, lekin bular noqobil. Demak, nuqson, kamchilik bu dunyoda bo'ladi. Bir kam dunyo bo'lishligi siz bilan biz uchun yaxshi birodarlar. Toki shu dunyoda g'am tashvishidan zerikamiz, Alloh taoloning huzuriga ketishlikka oshiq qolamiz. O'zi bir odamni dunyoga kelib, mana shu mol, farzand, ayollar, boshqa fitnalardan omon holatda iymoni bilan ketib olishligi katta boylik, katta boylik. Bir hadis qudsiy o'qib beraman. Va izzati va jalali deydi Alloh taolo. La aqbizu abdiyal mu'min va ana uhibbu an arhamahu. Ustimizga kelayotgan kun qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar xursandchilik bilan, rozilik bilan qabul qilishni o'rganamiz agar tushunib yetsak bu hadisda. Alloh taolo hadis qudusida aytadi: "Azizligim va ulug'ligimga qasamki, mo'min bandamning joni